Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifat Uz admini Yusufjon. Do'stlar, bugun Farg'ona mashina bozoridan egalar ruxsat bergan avtomobillardan ko'rsataman do'stlar. Musofirga kimdir ketmoqchi yoki zapret deportimni tekshirtirmoqchiman deganlarga do'stlar, mana shu ekranlarda ko'rib turgan raqamlarga bog'lanib, bemalol WhatsApp orqali yozaverasizlar, telefon qilish shart emas. WhatsApp orqali yozsak, zapretimizni tekshirib berishadi, 100% ishonchlik. Videomizni boshladik. Biz Sof savdo internet magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Do'stlar, ko'ringlar, Farg'ona mashina bozoridan Gentra'ni Zavasko metalligidan qiziqqanlarga 2019-yil hozir bularga shot bermay qo'ydi, to'xtatib qo'ydi. Zavodda o'zi to'xtatib qo'ydi. Yo'q, hozir. 15 li to'rtta balloni 195 ga 65 15 li balloni. 2019 qancha yuradi? 76 ming yurgan, toza. Generalni berasizmi unga? Pul tubu gene başlı gire. Abi şu kadar yakıştırıp tuhalatı. Çünkü ben gene yapardım. Tamam, bak o problem gelirim yok. Kubrik taşal gene. Zavaz koy metanı zavut koy gene. Ayra bak, yani tablo odan. Abi sistemi şu an 9'lar giden diski okudu ondan. Mekaniki karubka tuhalatı yakışı. Yapıp bagaj. Mana 2019 birkas. 2019 orqa shkas yaxshi holat. Stoganda turibdi. Yutdim sha yangi balloni. Stop Zavasko, Lacetti, Chevrolet brend. Generalni bo'lmaydi, afrolmaydi qilib olasiz dedi. Nomeri chiroyli ekan uni. Zavod qo'ygan o'zini metani. Zavaskasi ham yangi turib degan tushunmayapti. Bu Farg'onani mashinasimi, Qo'qonnikimi? Quvoniki. Orqa shkasi yaxshi holat. Holati yaxshi. Sizning dog' teshigi yo'q. Mana. Havolar yaxshi, behizolar. 1.5 motor, gidravlik, ABS. Zavod qo'ygan gazdan tashqari yana bitta reduktor qo'yib qo'yibsizmi? Nimasini zavodskoy chesh ochib bo'ladi, prosto qo'yib qo'yildi. Prosto qo'yib qo'yildi. Lekin o'sha zavodskoy. Shunaqa, konditsioneri bor. Xo'p, aka. Generalni bo'lmaydi, farmlenya. 2019 kraskasi toza, 75 ming yurgan. Zavodskoy gazli. Buni nechpa? Buni 10.5 ming ozgina o'tib beraman. Ozgina o'tib berasiz. Yaqinda bittasini uy garajga bordik. 10 ming yurganini kaskas sozib qildi, shunaqa zavodskoy gazlik. Bechora mashina chayoli qorib ketibdi. 11 ming qildi, bermayapti. To'g'risi 2019. 10 ming ozgina o'tib beraman. O'tib berasiz. Kelishamiz, olasiz. Devoy bartir qilib yuborasizmi? Devoy bartir bo'laveradi. Bankchi. Bank ham yetmay qo'ygan, xabarlaveradi. Xabarlaveradi. Fortunadan tezda ish bitqizib bersa bo'laveradi. Telefon nomeringiz 91lik 129 89 78. Bozoringiz bersin, ko'taraman. Do'stlar, Farg'ona mashina bozoriga Magnus degan avtomobil chiqdi, ko'ringlarchi. Endi inomarka sifat koreyski Magnus. 2004-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oppoq. Buni endagi gazda yurismi yoki benzindami? Gazdan benzinda yurdi. Ballonlar ham bu epikani bal diskalar ekan, diskalar ham. O'zi ham epika. Ha, mashina o'zi epika. Tex pasportda epika yozilgan. Do'stlar, yurgani qancha buni 2004? 247 ming. Yurgani ham kamaganda 2004 ga hisoblaganda. Pul to'lganagan yoshligida. Deb bor ekan hozir ham. Mexanik ekan da korobkasi. Xo'p, avshkalari kuji ekan bu yerlari ham yumshoq. Xo'p, adamlari tipa inomark ekan da bu ham tayyor, lekin bu ham Devo. Devo? Bu ham Devo, qani? Xo'p, kuji. Chevrolet. Chevrolet. Xo'p, kubrita lelom qilingan. Rulli gidravlik ham elektr usitsilmi? Rulli gidravlik, avi sistema ham o'sha Gentra 15 lardagidan ekan. Korobka mexanika, abagrev sizga yangi paysalarni ulash kerak. Ha, ulash kerak.
Lekin bor. Xo'p, zavod qilingan joylari ham epikaniki ekan, qarang do'stlar. Xo'p. Kaput. Nayash. Men generalni chiqadimi? Generalni chiqadi. 2400 200 qanchaymdir yurgandingiz, ha? Generalni chiqargan. Buningdagi zapchasi qanday bo'ladi bunga? Epikaniki ham chiqadi, 18 ham Xo'p, 90 tali temir metani bagajlari ham shunga o'rgangan ekan, tayyor. Spoiler qo'yilgan ekan. Orqa shukasi ham yashtirib turgan tanna. Mana. Pashti tarpeda ham o'pik ekan. Rullar. Motor xadoy qanaqa? Ne hazırladın? Mağlon stansiyası. Şu tıpkakilerini alabilirim. İyi bu kaput pastan şunları geldi. Ablisovki'ye basitti ablisovki'ye. Motoru 1.8 mi ne? 1.6 mı? 2'li mi? Hop, bir tane var. Akumulator. Hidravlik'e ABS'den bu arada tayyor ha? ABS var. Hani 2004 yılında ABS çıkan. Bizim eksiyelerde 2016'da en büyük ABS. Hop. 2004. Nomini nima dediz? Magnus. Epika Magnus. Patent pasportda Epika, lekin Magnus. Pul necha pul buni endi? 5.5 ming kami bor. Kelishamiz. Generalni qilib berasiz. Hamma yo'q ular. Devoy barter bank bo'laveradi. To'laveradi. Kelishaveramiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 537 82 14. Telegram bor. Hamma yo'q. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Do'stlar, ko'ringlar, Farg'ona mashina bozoridan birinchi avtomobilimiz. Endi hali sharoiti bor-u, shu prostoy mashinada yuraman degan akalarimizga. 1996-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Buni rangini mokri deydimi, nima deydi buni rangini? Gan. Gan. Yangi rangdan-a? Xo'p, yurgani 830 ming yuribdi. 830 ming yurgan. Bu lüks kansanmi, lüks bes kansanmi? Lüks kansanmi bo'lsa kerak. Lüks kansanmi bo'lsa kerak. Kovri tashlangan. Zinga shonta qilgan. Bar korobka mexanika, shishema radnoy. Salon holati joyida. Yengil deyapti. Magash. Yabut. Bu generalni chiqadimi? Chiqadi general. Generalni chiqadi. Xo'p, 15 litr o'tdimish avvalona holati yaxshi. 830 ming yuribdi, kraskasi tomdan past, pad yubka asish. Asish qilingan. Spoiler qo'yilgan. Xo'p. Nexialarni olmay qo'ygan sabab shu bo'yniga tushib ketgan dekim. Xo'p, 100 tali temir metani. Bagaj zanglamabdi. Mashina egasi ham ish pishqamagan shekilli. Xo'p, generalni qilib berasiz. Generalni chiqaveradi. 15 litr o'tdimish avvalona. Orqa shukasi yaxshi holati. Nima holda turibdi? Xo'p, mana salon holati. Hadavoy motori qanaqa ekan? Behijolat. 4 ta mazator qo'yildi. 4 ta mazator. Aka kaput ochvoring. Kaput ochvoring. Bo'ldi, ochildi. Xo'p, Sons Trambler deganidan ekan motori. Kondisioner yo'q, gidravlika. Shuncha pakana yaxshi doktor qo'yilgan. Atlant akkumulyatori bor. 1996-yil, 830 ming yurgan, podyubka asishit. Puli necha pul? 3 yarim ozgina kami bor. Buni generalni bo'ladingiz, ha? Generalni beradi. Buni bank qilib bo'lmasa kerak. Bank 1000 dollar beradi xolos. 1000 dollar fortuna. Yo, yani, fortuna. Premiyada shu bir 2000 puli bor odamga chiqarar ekan-da. Kelaversin, gaplashamiz. Kelaversin, gaplashamiz. Telefon nomeringiz? 91-lik. 91-lik. 656. 656. 2005. 2005. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Aziz do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan Lacetti so'ragan obunachilarimizni ko'ringlarchi. 2000 necha? 2012-yil oxirgilaridan ekan. Rangi oppoq. Zavodski o'zining ikkinchi faysa diskasi, to'rt yumshoq yangi baloni. 205'ga 60'lik, 15'lik ekan desiz balonlar. Yurgani qancha? 2012. 174 ming. 174 ming. Kraskalari?
Arka kanatta var. Arka kanatta bitmesi var. En keleş basa ya da halese bir de teşhitlerin ne dersi git oranız değil mi? Dağla tut düğüm şey yenge balon koyulup mezigar pultu var agen. Hop. Şunki o gen mi? Şunki o gen agen. Şu kadar yakışı. Hadi onlar tam da tutup. Halatı yakışı. Melonum yok kovri taşal gen. Sizin çıkıl zavası koyu. Bar. Karobka mekanika. O isi isi emarat noy. Salon halatı zoyu da. Hoşuna halatı noy. Hut. Bagaj. Generalde az berastı mı? Gelişe oranız. Az az şuraya gebermin. Xo'p, orqa shukalari yaxshi. Xolaslingan joylari yo'q, tavasho ham tinmay turibdi degan. Stoplari zavodsko 100 tali temir metani. Lasetti Chevrolet brand 718 rol nomeri bor ekan. 100 tali temir metan, balon kluch. Zapaskasi ham yangi turibdi degan. Bagaj shunga o'lgan ekan. Bagajgacha shunga kelganda. Bu tomondan ham savacho yaxshi. Orqa shukasi yaxshi. Zavodsko chiroyli tur kelingan. Sizin dağ teşigi yok halatı yakışı. Yani. Antreler o yüzden mi? Ya halatı mı? Geliş şifası yok alır. Ben yengisini alır hemen. Bana dosta, tümanın çırağları. Brus hak kızma doğru gider abi ki abi ez dekort kare eski aklına kadar koyulgen. Kendisi sayır. İkinci pekaliğine yakışı doktor. Hop. 173 ming yurgan dizi. 170 ming yurgan 2012-yil. 178. Orqa qanotda bunisdan narigisidan. Bunisidan. Yengil. Xo'p, pul nech bildingiz? 78 dan azmoq bo'ladi. 7800 kami bor. Kelishamiz. Devo bartir bo'ladi. Bo'ladi. Bank xosagan bo'laveradi. Bo'ladi. Telefon nomeringiz 91lik 141 140. Ha, 140 7900. Hozoringiz bersin, katta rahmat. Aziz dostlar ko'ringlarchi, koreyski mashina minaman deganlarga o'zi bugun g'alati kun bo'ldi o'zi ertalabda. Bu Dubayski variantimi? Lekin Koreyada chiqqan baribir bu ham. Men Dubaydan eksport bo'lgan. Dubaydan eksport bo'lgan. 2009-yil. Rangi bardoviy, ayollar bopidan. 14 li 4 yumshoq baloni. I, uzr. Tog'a, kechirasiz. Qancha yurgan? 250 ming. 250 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Bor, albatta mayda-chuyda bor. Albatta mayda-chuyda bor. Gazı var mı? Bu nomer radarga tushmaydi bilasizmi Farg'onada. Bu aşağıda tushadi xolos radaring. Bu avtomat korobka ekan. Avshukalar yaxshi. Bali 2017 da bizga kelgan hali sariq salonlardan ekanda va 2009-yil chiqqan ekanda. Bo'ldi aka hozir. Xo'p, o'sha sizlarga avtomat korobka. İnanmarka salonu ekan, o sistemalar o'zgargan, aerobak, deflektorlar qo'yilgan, videoga sira zadniy kamera. Kaput. Bagajni qanaqa qilib so'radim, knopka ishlamas ekan. Ha? Pastdan. Ayoqda edi, mana. Pastdan, zapasdan. Mana, mana. Asi tortdi uni, ko'rdingizmi? Ha, shoshmang, soch bering. Ha, topdim, bo'ldi, mana ekan. Xo'p. Stop zavodsko Avio Chevrolet brand 150 temir metani. Zapaskasi qani buni? Zapaskasi. Ketgan. Orqa shukasi yaxshi. O'sha sariq salon. Mana shu chexolda esa sariq zena chiqsa kerak. Korobka avtomati boshqacha ekan salon, lekin o'sha 2017-larga ekan. 2009. 200 qancha yurgan dedingiz? 250 mi? Motoru bunu 1.6 mi bunu motoru aka? Sport rejim. Sport rejim. Oh. Ho, gidravlikasi bor. ABS nima qildingiz? ABS bo'lmagan, ekstra bo'ladi. ABS bo'lmaydi. ABS shartlasa, haqida avariya bo'lmaydi ta shunchun. Ho. Yo'llar tekis. Ravon yo'llar. Ravon. Ho. 2009-yil. Bardoviy sed 250 ming yurgan, albatta betonlari bor. Puli nech pul? 6.5 mingdan chetishat. Yo'nadi. Endi. Naqdga 5 ga bitadimi? Yo'q, 5 chetas. Generalni yozib berasizmi? Bo'ladi, hamma yo'q. Hamma bo'ladi. Kelishamiz. Aloqa chiqur, prava ham bor. Xo'p, aka endi buni bank xosi bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'laradi.
telefon nömeriniz? 94-498-60-60. 60-60 bazarınızı versin kotaram. Aziz dostlar, körülerçi Farg'ona moşuna bazardan Next 3 kadar abonelerimizde. Dilin etçi mi ne ki? 18. Kimi 18 yürgeni? 80 mi yürgeni? Şurada sakın size koyulayın ege. 15'lik. 15'li ege. 295 ki. Yaxshi, muskul ega. 14-chi paketda. Yurgani qancha? 80. 80 ming yurgan. 2018 80 ming yurgan. Xo'p. Akshukolar yaxshi. Mana ulardan avvallari Akfa print bo'lgan. Xo'p, rulimiz Sayravak. Bu hali 2 evrosdan ekan-da. 3 bazi 4-chi paketda evro. Ha, evroda bular. Mana do'stlar, bular evrolik anaqasi. Xo'p, avto sistema radnoy korobka mexanika 80 ming yurgan ekan. Kraskalari qanaqa endi buni? Oldi kapotda kraska bor, qanotda pitno. Oldi kapotda kraska bor, ya qanotda pitnosi bor. Aha. Generalni o'z berasizmi menga? Naqdga bo'lsa naqdga sotamiz, generalni o'z beramiz. O'zingizga, o'zingiz mashinasi egasini o'zidan. Xo'p, qani. Spoiler o'rnatilgan. 90 tane temir metanı zapaskası yok. Bertese veriyoruz, kaytarı verim onu. Motor kada oydu, ben hızı olaydı, hakim. Rubiş motoru, gidirelik. ABS, dekort, karayski akumulator, injektör. $700 bu poldi şey, bilmedim. Yaşıla oldu, bu organ mühendisinden maske insanir. Halatı yakışı. İnjektör, doğrusu, neksi üçlerdi, mekanikasız ki. İnjektör ederken hemen doğru düzgün. MES programisi oldu yakında bari soradım. 95% mekanik neksi üçlerdi. Prastoy metan etmez eken. 2018 80 bin yürgen. 2 detaylı dengin petnosu bu. Bunu ne söyleyeyim? 8200'den şu bir arası. 8200 kemi var. Gelişemiz. Devoy vardır. Fakat nakit bölge. Bank kovası bulan mı etmeyen zoyun? Olur abi. Telefon numar? 88'li 957-07-83. 0783. Bozorunuzu versin, katta rahmet. Aziz dostlar, körülerçi Farg'ona moşuna bozordan keçeyim, bugünem, ilgari günüyem. Komentari yazışken, maşa adamını görüp tanı oyla, şu adamını ya telefon kılasınlar. Hop, 2021 egen. 15'li tutta balonu, zavaski uzun katta balonu tuttu. 39 mi yürgen, graskas tozda. Birke 21 hani? Birke hakikaten 21 egen bana. Hoo, sizin için çıralı çoğun takı koyuşupta. Dedim yok, kubri taşarlıken. Yazı borakken. Avuç sistemeler adına. Sonra kolatı çoğuydu. Generalli az berasın münge? Generalli az berasın? Yok, afarmlıyım. Afarmlıyım. En şunu çöpülgen başına yeneği 30 gün gelmeye açtın. Hop, Chevrolet brand. 90 TL temir metanı şafak. Zabaskası hem hangi götürüp diye. Arka bir şıkkası yakışık olaydı. Bana bunlardan alırım. Bana. Kimin yigime bırakın? Tek pasportu yigirmeyken. Benim için yan yıl geçe çıkan boşuna da bu yiyin. Noyabrı da yigabrı da çıkan. Yıldı başladı. Yıldı ahırda. Rubiş motoru, hidravlik ABS, Atlanta akumulator, yaxshi reduktor qo'yilgan, kondisioner. Holati yaxshi. Xo'p, 21-yildelik. Kuzov 21. 2021 39 ming yurgan kraskasi toza metallari bor. 38 ming. Afarmlini bo'ladi. Bu nech pul? Puli 9300 dan tushib beramiz. 9300 kami bor. Kelishamiz. DV barter? Bilmayman. Bank? Kartona. Kartonlardan gelişe uğrayalımız. Bir gün iş bitirdi. Telefon numarız? 99-650. 45-61. Bozoriz besin, katlar ahma. Aziz dostlar, Farg'ona moşuna bozordan Captiva sonraki abunatçılarımızı körüler için. 2008 yıl, 1'de 3'ü. Bunusu yan var, yangisi yan. Az bunusunu görsat bir oraylı. Yürgen'e kaçınca bunu? 200 bin. Kraskaları şey. Mekanik hastane. 30% var. 200 bin yürgen. Generalli buladın münge? Generalli buladın. Oh, şu kadar yakışır. Hadi onu atın da.
Senga qimmat chiqib taqilgan. 1.3 Prosto mexanikasidan. Rushnoyga borman-da buni. Xo'p, holati yaxshi aerobak. Video registrasiya zanit kamerasidan sinadachilarga yetib borgan lyuk. Xo'p. Injektor medallari bor ekan. Parafanmi? Orqa shkafi yaxshi holatda. Ey, qimmat chiqol faqat oldida ekan. Orqadalar prosto ekan. Ikkita diski kreslosi. Parafanam 55 talikdan ekan. Sanjit kamera. O bir minut bo'sha olib o'taman, yallashamiz. Xo'p. Yetti o'rindiqlik. Xo'p, bir minutda bo'sha olib yallashamiz. Qani, aka. Orqa shkafi yaxshi holatda. Motor qadovi qanaqa aka buni? Yaxshi. Yaxshi holat, ha? Afshodar bu. İbni motoru ne? Çili bunu? Kitu. Kitu bas bu? Kitu. Bilar ekansiz. Holati yaxshi. Hatta bilan, kapsulasi razbirasi ham 1.6 deb yozib qo'yibdi, 10 deb. 16 klapan u, 10 deb. Xo'p. Puli nechta buni? 92. 9200 kam bor. Mexanika. Kelishamizda olasiz. Nima marta ham bo'laveradi? Bankchi. Bo'laveradi. Bu san kapsulani endi yangilarga qiziqqanlarga. Yili nechta edi buni? 13. 2013. 4 o'za bu? Yo'q, yapti 3 bu. 4 qilingan. 4 qilingan. To'rqigan. Basharasi to'rqigan. Tutimcha yangi valoni bor ekan, sirval diskiga qo'yilgan. Diskalar ham bilmayman, 20 shekel, 20 ekan. Yurgani qancha buni 2013? 75 ming halol yurgan, benzinda. Oh, mana do'stlar, yangisini ham ko'ringlar. Afshkolar yaxshi. Mana ulardan akfa print. Mako problemlar bo'lmaydi, kobri tashlangan. Xo'p, sizga chiqib taqilgan. Avtomat korobka zavodskoy bari. Holat yaxshi, sizga abagrev. Sizga охлаждение yo'q, 210 ni klimat kontroli. Qorli rejim, gorni rejim. Xo'p. Lyuk 7 o'rindiqlik, benzinda yuribdi ekan. Kapot. Xo'p, aerobaki bor. Bunga aka generalni bo'ladimi? Generalni bo'laveradi. Orqa shkafi yaxshi holatda. Yani 7 o'rindiqlik benzin yurgan, benzinda. Mana lekin. Kanaqa ekan, kapsula so'ragan ekan bittadan akvashpadlar. Stoplari zavodskoy turibdi. Chevrolet brand LTZ avtomat. Mana. Ikkita orqadagisi 5ta, 6ga 7ta. Sementli mashinada endi. Veri ham ochiladi. Bilganlar bor o'zi. Ichkaridan ochilsa kerak. Orqa shkafi ham yaxshi turibdi. Ikki kuja. Xo'p, do'stlar. Abiz kondisioner yozi yo'q dedingiz-a, benzin yuribdingiz-a. 2013 75 ming yurgan kraskasi toza. Benzinga bor. Qatta bor. Kapotda bor, qanotda bor. Yana qatida. Yo'q, arqasida ham bor. Zavodda sen bilganmi, ko'chadadan? Ha, bilaman, silishgan. Ha, bilaman, silish. Ishlari butun. Puli nech pul endi buni? 15 ming nota beraman. 15 ming kam bor. Kelishamiz. Devoy Bartir. Bo'laveradi, bank. Bank ham bo'ladi. Kelishaveramiz. Telefon nomeringiz 99lik 99 0 99 17 04. Bozoringiz bo'lsa ko'taraman.